Prezidentimizning 2022-yil 28-yanvardagi qishloq xo'jaligi ekinlari urug'chiligini yanada rivojlantirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorida urug'liklardan yuqori hosil yetishtirish, ularni saqlash, saralash va qayta ishlash bo'yicha o'quv dala seminarlarini tashkil etish belgilab qo'yilgan. Shu maqsadda viloyatimizda urug'lik dala maydonlarida dala aprobatsiya tadbirlarini samarali tashkil etish hamda sifatli urug'lik don tayyorlashga bag'ishlangan o'quv dala respublika seminari bo'lib o'tdi. Mavzuni muxbirimiz davom ettiradi. Respublika miqyosida tashkil etilgan ushbu o'quv dala seminarida Qishloq xo'jaligi vazirligi, Suv xo'jaligi vazirligi, Qoraqalpog'iston Respublikasi Qishloq xo'jaligi vazirligi mutasaddilari hamda tizimga aloqador korxona, tashkilot, idora mas'ullari, viloyatlar hokimlarining qishloq va suv xo'jaligi masalalari bo'yicha o'rinbosarlari, qishloq xo'jaligi boshqarma boshliqlari, ilmiy tadqiqot institutlarining olimlari, tadqiqotchilar, urug'chilik markazlarining mutaxassislari qatnashdi. Seminar Janubiy dehqonchilik ilmiy tadqiqot institutining Qarshi tumanidagi tajriba dalasida boshoqli don ekinlarining xorijiy va mahalliy navlari birlamchi urug'chiligi bilan tanishishdan boshlandi. Bu yerda sinovdan o'tkazilayotgan bir necha turdagi boshoqli don ekinlarining parvarishi, xorijiy navlar yetishtirish agrotexnologiyasi kabi muhim jihatlarga agrotexnologiyasi seminar ishtirokchilarining diqqat e'tiborida bo'ldi. Ilmiy tadqiqot instituti dalasida 100 ga yaqin yangi istiqbolli va rayonlashgan navlarda demonstratsion uchastkasi bor. Uchastkada kelgusida ko'paytiriladigan, rayonlashtiriladigan navlarni bir-biriga solishtirib ekilgan. Endi bu navlarni hozir ko'rish mumkin. Janubiy zonada, shimoliy zonada va o'rta va vodiy viloyatlarida ekish uchun tanlab olinadi. Hozirgi bu aprobatsiya seminarining eng asosiy maqsadi esa o'sha sifatli urug'lik jamg'arish maqsad qilib qo'yilgan. Buning uchun qanday tartibda jamg'ariladi, uni o'sha jamg'arish davomida bajariladigan aniq va muhim tadbirlar bor. Misol uchun o'sha dalani kirganda kasallik, zararkunanda bilan zararlanishi, agrotexnik tadbirlarda bajarilganligi va navdorlik ko'rsatkichlarini hisobga olgan holda buni kelgusi hosil uchun jamg'arib olinadi. Dala seminarida mutaxassislarning fikrlarini eshitib, nav originatorlarini, nav mualliflarining fikrlarini eshitib, uni parvarishlash, agrotexnikasiga oid tegishli tavsiyalarni, ya'ni bunda sug'orish me'yorlari, o'g'itlash, umuman vegetatsiya davrida har bitta ekinni, har bitta navga qanaqa alohida bir ilmiy asoslangan yondashuvlarni qo'llash kerakligi to'g'risida o'zlariga bir maqbul xulosa, tavsiya, fikrlarni olishyapti. Bundan tashqari butun respublikani mana shu dala seminarida ishtirok etishi, shu sohaga mas'ullarni o'zaro fikr almashishiga, bitta yagona platforma doirasida tajribalarini bir o'rtoqlashlariga va kelgusida aniq bir rejalarni belgilab olib, eng ilg'or tajribani o'zlarining hududlarida joriy qilishga bo'lgan bir tegishli yo'nalish, xulosalar olishlariga imkon beradi. Albatta sifatli mo'l hosil yetishtirish urug'likka ko'p jihatdan bog'liq. Shuning uchun ham bu jihatlarga alohida e'tibor qaratib kelinmoqda. Seminarda aynan shu jarayonlar xususida atroflicha fikrlashildi. Respublikada avlodli urug'liklar jamg'arish bo'yicha 2024-yil yakunlari va kelgusi yil hosili uchun boshoqli don ekinlari urug'chiligining istiqbollari hamda 2025-yil hosili uchun xorijiy navlarni zamonaviy intensiv usulda yetishtirish agrotexnologiyasi bo'yicha tushunchalar berildi. Shuningdek, dala aprobatsiyasi ko'rigida nazorat tizimini o'rnatish, urug'lik donni qabul qilishdagi asosiy sifat ko'rsatkichlari hamda urug'likni saralash va doralash jarayonidagi talablar aytib o'tildi. Urug'lik g'alla maydonlarini kasallik, zararkunandalarga va begona o'tlarga qarshi kurash choralarini ko'rish, dala burchaklarini tashkil etish lozimligi tushuntirildi. Hozirgi kunda xorijiy hamkorlik doirasida Pokiston Respublikasi bilan hamkorlikda gibrid bug'doy navlarini ishlab chiqarish texnologiyasi ustida tadqiqotlar olib borilyapti. Mana shu hamkorlik doirasida Pokiston Respublikasida ekilib kelinayotgan gibrid bug'doy navlarini 18 ta yangi genotiplari olib kelinib, hozirgi kunda Qarshi tuman sharoitida ekilib o'rganilyapti. Bu tadqiqot O'zbekiston Respublikasida birinchilardan bo'lib amalga oshirilyapti. Chunki gibrid bug'doy ustida boshqa ilmiy tadqiqotlar yer yuzida keng tarqalmagan. Pokistonda va Sinmid markazida bor.
Undan tashqari Xitoy Respublikasida ham qisman tadqiqotlar olib boriladi. Umuman olganda markaziy seleksiya usuli yangi seleksiya usuli hisoblanadi. Bu yerda ilmiy tadqiqot instituti tomonidan yaratilgan yangi navlar, qolaversa mana boshqa dunyo jahon kolleksiyadan olingan namunalarning barligi tajriba dalalarni ekilgan, juda ham yaxshi hosil to'plagan, juda yaxshi taassurot qoldirdi. Bularda qolaversa mana bu yerlarda mana issiqlikqa, qurg'oqlikqa va sovuqqa chidamli navlarda mana Turkiyadan olib kelingan, Meksikadan olib kelingan, Pokiston, Eron har bir dunyoning bir 25-30 ta davlatdan olib kelgan navlarning namunalarini ko'rdik. Juda ham yaxshi. Shu kuni respublikamizdagi ilmiy tadqiqot institutlari tomonidan boshog'i don ekinlari yangi seleksiya navlarini yaratish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar haqida fikrlar eshitildi. Dala aprobatsiyasi ko'rigini o'tkazish tartibi, yangi yaratilayotgan istiqbolli g'alla navlarini davlat nav sinash uchastkalariga topshirish va sinov o'tkazish tartibi haqida ma'lumotlar berildi. O'quv seminar davomida sohaning istiqboli, uni rivojlantirish bilan bog'liq jihatlar tahlil qilinib, galdagi aniq vazifalar belgilab olindi.